sizlarga aytadiganim, g'alaba sari biz to'g'ri yo'ldan ketyapmiz. Katta tantanaga tayyorlangandik. AQSh saylovlar kechasi. Minglab hali sanalmagan ovozlar va Trampning saylov qallobliklari haqida asossiz da'volari bilan tugadi. Ko'plarning yuragi juda qattiq uryapti. Bu har doim ham tez bo'lmaydi, ancha xunuk bo'lishi mumkin. Hozircha so'rovlar natijalari to'g'ri emasligi ayon bo'lyapti. And I can tell you it is on a knife. Pichoq tig'ida, teppa-teng. This night has just begun. The next phase of the campaign has just begun. Trump jamoasida umid paydo bo'la boshladi. Hozir vaziyatimiz juda yaxshidek ko'rinyapti. Georgiyaga qarang, har Biden odami Georgiya haqida gapirganida $1 olganimda aniq hammaga kofe olib bergan bo'lardim. Farq tez yo'qolishini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi shtatlar saylovning ertasiga ovoz sanashni boshlashadi. Sabr qilishdan boshqa iloji yo'q. Har doim ham ko'ngildagidek tez bo'lmaydi. Natijaga yetishish yo'li juda xunuk bo'lishi mumkin, lekin har doim unga yetishamiz. Bu davrning zaharli siyosatini unutish vaqti keldi. Liberallar Alabamadagi o'rin sotib olinmasligini anglab yetishdi. Xo'sh, prezidentlik poygasichi? 2016 yildagi kabi natija so'rovlar bashorat qilgandek bo'lmadi. Hali hamma saylov qog'ozlari kelmadi. 3 shtat yana g'olib kim ekanini hal qiladigan chog'i. Bu Michigan, Wisconsin va Pennsylvania. 2016 yilga qaytgandek bo'lasiz. Unda ham diqqat Michigan, Wisconsin va Pennsylvaniyaga qaratilgandi. Michigan, Wisconsin and Pennsylvania. Misli ko'rilmagan darajada pochta orqali ovoz berish tufayli vaqt kerakligini bilardik. Sabrli bo'lishimiz kerak. Ovozlarni sanashdek og'ir mehnat nihoyasiga yetguncha, har bir ovoz, har bir qog'oz sanalmaguncha hisobmas. Oliy sudga chiqamiz. Ovoz sanashlar to'xtatilsin. Tongi 4 ta qog'ozlarni topib ro'yxatga qo'shib qo'yishlarini istamaymiz. Bu juda xafa qiladigan vaziyat. Yutamiz. Men bilishimcha biz allaqachon yutdik. Ammo minglab qonuniy ovozlar hali ham sanalgani yo'q.